Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz Namangan viloyati Chust shahridamiz, ya'ni Olmos qishlog'iga tashrif buyurdik. Bu yerga bir murojaat yuzasidan tashrif buyurdik. Albatta ushbu videorolikni oxirigacha ko'rsanglar, barchasini ko'rib tushunib olasizlar. Videorolikni boshlamasdan oldin har doimgidek sizlardan bitta narsani iltimos qilaman. Agarda qiyin bo'lmasa, hech kimga qiyinchilik tug'dirmasa bittadan like tugmasini bosib qo'yishingiz iltimos qilamiz. Zeroki ushbu bittagina likeingizda boshqa insonlarga ham tarqalishiga yordam bo'ladi. Hammaga rahmat, videorolikni boshladik. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingiz mana shu xaroba uy va bu yerda bir blogerimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Charchamayapsizlarmi? Aziz obunachilar, biz Sarvinozxon proyektiga keldik. Mana shu uyda buzib, narigi tomonda bu, mana shu tomonda uy qurishyapti. Biz xabar olgani keldik. Muxtorjon qani? Muxtorjon bu tomonda ekan. O, ishlayapti bular mana mehnat. Mehnat qilishyapti. Qo'rqmoqchimiz, nima? Qandir qo'nishni o'qmoqchimiz. Kelincha, ko'pchilik so'radi sizlarni, nima uchun bormadingiz? Namangan viloyati Chust shahri Olmos qishlog'i bu yer. Sardor Mamadaliyev tug'ilgan, albatta. To'g'rimi? Bu yerda mana Sarvinozxon va Muxtorjon proyekt bo'yicha ishlashyapti. Onangiz qanday? Bu yerda ovqat qilyaptilarmi? Ha, ayangiz. Bizga ana uyda bir ko'rsatasizlarmi u tomonlarni? Siz kelasi ko'rsatmaymiz. Yuring bo'lsa ustalni ishlayapti, bu xolisi ketib qoldi. Xo'pti, bo'lmasa sizlarga nariy tomonga borib mikrofon beraman, o'sha yerda ko'rsatasizlar. Muxtorjonlar mana shunaqa xayrli ishni boshlashgan albatta bular. Bularga omad tilab, charchamanglar deb bugun keldik. Bu yerda operatorimiz Saidjalol, montajchimiz. Assalomu alaykum. Eng yomon kunlardan biriga bo'lgan ekan. Bu yaxshi bola. Qalqonlar. Qalqonlar. Qalqon, qalqonlar. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bu kishi kim? Maxtiyor aka, shu uy. Keling. Charchamayapsizlarmi aka? Obunachilarimiz so'radi, ko'pchilik Muxtorjonlarning proyektiga bir boring. Nima gap, nima yordam, nima xizmat? Mana shularni so'radi. Biz endi obunachilarimiz kimdir ehson qiladi, kimdir zakot beradi. Ana shuning uchun biz bitta videorolik qilib, mana bu qilayotgan xayrli ishlarimni ko'rsatsak, obunachilar oz-ozdan karta raqamlarini qo'ysa, yordam bersa, xudo xolisa bizni foydamiz tegsa ham, mana shu videorolik davomida albatta savob ozgina qo'shilib qolsa ham xursand bo'lamiz. Ichkarini ko'rsatamizmi? Ha, yuring bo'lsa. Biz ichkarini ko'rsataylik aka. Xo'p, nimalar bo'lyapti bu yerda endi? Xudo xolisa 4-ta xona bo'lyapti. To'xtang, bundoq ko'rsataylikmi? Bu tomonni bundoq olingchi. 4-ta xona. Ichkariga kirsak bo'laveradi, ustalarga xalaq bermaymizmi? Kelavering. Xo'p. Voy, xormaylar aka. Bu yer oshxona. Xo'p, bu yer aziz obunachilar, bu yer dashlik joyida, bunaqa sharoit, bunaqa g'ishlar yo'q edi. Obunachilarimizni qo'llab-quvvatlashi bilan mana shunaqa bo'libdi. Bu nima bu yer? Bani bo'ladi. Dush. Bu yer dush. Bu bekiladi, dush bo'ladi. Bu kuxna bo'ladi. Detski xona bo'ladi. Zvox ispaniya. Mana, mana detski xona. Detski xonamda ko'rsatadi, chunki kelajakda 2 ta bolacha bor-a? 4 ta qizaloq, 3 ta. Oho. 1 ta qizaloq, 1 ta katta farzand o'g'il, 3 ta o'g'il, 1 ta qiz qizlar bor-da. Mana detski xona mana shu. Detski zal, uy. Muxtorjon, endi qarang, bitta narsa so'rayman, buni so'ragan aybi yo'q. Biz bloger, siz ham blogersiz, men ham blogerman, to'g'rimi? Siz bilan kelishib video qilayotganim yo'q, to'g'rimi? Siz aytdingiz, nima kamchilik, obunachilarimiz iltimos qilishyapti, ko'pchilik menga chiqdi. Nima kamchilik desam, shu shipperga ozgina qiynalyapmiz degan gap bo'ldi, shu rostmi? Hozirgi paytda shipperga eng og'ir tushadigan narsa penoblokka bir anul qildik. Vanomas ko'tarib oldik. Endi anul qiladigan paytda shaper, o'sini ham oldik, xudo xolisa bor, puli bormasa, lekin ozgincha anul qildik, xudo xolisa tushib turibdi, Allohga shukr, hammasi nasib etsa kuniga tushib turibdi.
Bizga karta raqami bersangiz, biz uni pastiga qo'yib qo'ysak, endi ehson qiladigan odamlar bo'lsa, bizni yolg'izlatib qo'ymaysizlar degan umiddamiz. Chunki bu savobli ishga, bu uyni qurishsa, Xudo xolasa, bu kelajakdagi yoshlar ham shu xalqimizdan minnatdor bo'lib yuradi-da. Bizdan emas, balki xalqimizdan, chunki bu xalq bizga shu karta raqamlarini qo'ysak, pul tashlayapti. Shu pulni biz o'sha uylarga, boshqalarga mana savobli ishlarda bular bar davom. Bizning endi yo'nalishimiz boshqa, lekin baribir bu savob ishlarni qilish kerak albatta. Sarindosxonni ham hozir onalari bilan gaplashdim. Juda ham bu yerda savobli ishlarda bar davom, ular muhtojlar bilan singlimiz bilan birga ustalarga ovqat qilayotgan, o'qilayotgan, o'qilayotgan kattakon rahmat. Ovqatlarni qilib, Farg'onadan kelib yordam berishyapti. Onalar ham birga kelibdi biz bilan. Opamni ko'rdim hozir, opamni ko'rdim, lekin ular kameraga chiqmas ekanlar. Endi Muxtorjon bitta narsa so'rayman. Mana bu uy vagon-a bu. Bu ana shu uy. Maylimi bitta ko'rsatib bo'lsa uni ham. Chunki u yerda yashashardi-da bular. Men ko'rdim videongizni bir marta, bu uy quyilmasdan oldin. Ana shu vagonda yashayapti degandingiz. Keyin aka bitta narsa so'rayman yana. Akaning mazalari yo'qmi? Ko'pchilik so'rashi mumkin-da, aziz obunachilar ko'pchilik so'raydi. Aka oftobda ko'p turmaydi. Ko'z Zerina pas. Xastalanma ko'z. Bular hayotlarini eshitsiz TikTok qilsa bular. Xullas, umuman olganda qiynalgan. Juda qiynal. Farzandlari shunaqa tillaki, ko'pchilik odam hayotda qiynalgan bo'lsa ham, lekin farzand shunaqa boy farzandlar borki, anchimcha odam orzusida. Bir pora tushirgan, hali turinchi yosh bolacha bir pora tushirgan. Kattasi shu 3 pora tushirdim. Yo'q, shunaqa. Mashalloh, juda ham ko'ryapsizlarmi aziz do'stlar, shunaqa insonlar mana shu joylarda yashayapti. Endi bu ham bir sinovda. Birinchi kelganimizda ham nima kerak? Uymi, o'yinchoqmi? Biz hech qanday qizchalar ham bor, ko'rsatdik-ku. Yo'q, bizga uy ham kerak emas, mana shu uyimiz bo'ladi. Bizga dadamni sog'inlar bo'lsa bo'ldi. Dadam ichidan olib chiqdilar, har 6 oyda lichini olib chiqadilar. Bizga o'shansiz kerak. Dadamni qarzdor qutursa, dadam siqilmasa bo'ldi. Uy ham so'ragan, hali 4 yoshli bola, 4-4 yoshli bola. Shunaqa do'st etib borganki, o'zimcha desam, qissani qo'shib qo'yamiz. Bu yerda ko'l bor ekan, a? Shunaqa ko'l bor. Va ko'lni ko'ringlar aziz do'stlar, mana. Endi bu yerda bitta sharoit qilib olsa jannatda. Endi jannatga tenglashtirib bo'lmaydi, lekin dunyoda ham masalan bir jannatni tasavvur qilsa, mana shu yer mana. Bir parça bordi. Ha, endi Alloh yaratib qo'yganda bu go'zal manzaralarni yaratib qo'ygan, shu ko'ringlar mana jannatda ham mana shunaqa joylar bo'ladi degan holatda bo'ladi, ha? Hozir kiramiz, men so'rayman. Uni ham 300 ichini o'qib ko'raylik, ko'raylik, ko'rsaylik deb rozi bo'lsa, lekin biz biror marta hali botinmadik so'rash. Ichkariga kirish shart emas bizga. Biz shu shuni holatini ko'ramiz. Ichkarini yuring. Bo'lmasa ichkarini ko'r, chunki obunachilar ko'pchilik aytadida, ichkarini mundoq ko'rsatinglar, yo bo'lmasa sharoiti qanaqa. I kecha Sarvinoz mana yerda non yopayotdi, ha mana. Mana shu yerda. Xudo xolasi tandirlarni ham yangilab beramiz inshaalloh. Obunachilarimiz qo'llab-quvvatlab turishsa. Yer qattiq ekan, suv qo'yib, suv qo'yib qo'rab Xudo xohlasa inshaalloh hamma savobda bardavom insonlar bor, yordam berishadi. Men bu uyni ko'rib, birinchi ko'rganimda juda ham xafa bo'ldim, chunki bunaqa uylarda yashash o'zi bo'lmaydi-da. Ko'pchilik nima? Mana voy, tashqari ko'rinishi. Ko'ryapsizlar, ichkarida ayollar bor ekan, mayli endi Sarvinozlar ovqat qilayotgan, boshqa qilishgan bo'lishi mumkin. Ichkarini ko'rsatmaymiz, mana shu holatni ko'rib qo'yursin. Xolasiz, syomka qilib tagimizga qo'ying, biroz qo'yib yuboraverasiz, gaplashgan joydan qo'yib yuborasiz. Endi obunachilarimiz mana uyni ko'rsating mana. Bizda yolg'on yo'q. Ha, bu uy mana shu holatda yashashyapti. Endi bu yerga yangi uy qurishyapti. Demak, shepriga ozgina yordam bo'lsa, oz-ozdan iloji bo'lsa, hammamiz masalan mana shu videoni 3000 ta odam ko'rsa, 100 rubldan tashlasa ham qancha pul yig'iladi. 100 ming odam ko'rsa qancha pul yig'iladi-da. Endi buni hisob-kitob qiladigan odamlar ham bor, lekin buni albatta biz o'z joyiga sarflaymiz, albatta oshib qolganini o'zlariga tashab
ketamiz çünkü shuncha paytdan buyon hali hech kimni haqqini yegan bo'la emasmiz. I ular ham shunaqa hech kimni haqqini yeb ketgan joyi yo'q. Qancha-qancha odamlarga yordam beradi. Buni biz ko'rsatmasak odamlar ko'rmaydi, bilmaydi. Shuning uchun majburimiz ko'rsatib berishga, chunki xalqni puli yig'ilyapti. Buni xalqqa qatga sarflasa, nima olsa, shepir olsa, mixigacha ko'rsatib beradi. To'g'rimi? Obunachilarimizga agar gapingiz bo'lsa, yo'q, hamma gapni aytdingiz. Biz doim duo qilamiz, ular uzoq bo'lsin. Rahmat bo'lib qolsin, sizni yolg'iz atib qo'yishmayapti. Barcha-barchangizga rahmat bo'lib qolsin. Nimaki yaratgan bo'lsa, hamma-hammaga erishsin. Niyatimiz xolis, faqat Alloh rozi bo'lsin. Niyatimiz xolis. Kelsak ham sog' umidda. Oxiratimiz uchun ozgina zahir olish maqsadida kelib, mashaqqat qilishni boshladik. Allohga hamd deymiz, shunaqa ishlarni boshlab turganimiz uchun. O'rtada turganimiz uchun qanaqadir kimdir ko'ngil olib qolib, kimdir xursandchiligi, oilasiga xursandchilik kirgani uchun Allohga hamd deymiz. Hammaga rahmat qilamiz. Salom bo'l. Agar kartada imkoningiz bo'lmasa, videoni tarqatsangiz ham inshaalloh. Ha, videoni tarqatib, like bo'lsa, mana bu Telegramlarda tarqatib yuborsangiz ham juda ham zo'r bo'lardi. Qolganlarga ham da ko'rib, ehson qilaman degan insonlar bo'lsa, xudo xolisa. Ehson qilib, nima qilsam kelib turinglar mana 15. Hamma xudo xolisa, mana bugun ko'rdim, bugun ko'rib nima qildim? Endi xudo xolisa kelib turasiz. Obunachilarimizni gazini bos, yana borgan o'sha joyga deysa, mana biz har xil mavzularda video chiqaramiz, ora-orasida mana shunaqa savobli ishlarni ham turamiz inshaalloh. Hasanbek Hasanboy jiyanimiz bor. Ular yo'qmi hozir bu yerda? Ha. Hali Qur'on quruvatlarni eshitasiz, hali ko'rasiz. Xudo xolisa keyinchalik kelsangiz. Xudo xolasa. Ketib bo'lsa, obunachilarimiz agarda bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz bu kishini taniydi ko'pchilik. Kanallarida bo'lmasa, albatta o'tib Erkin O'rinovich kanaliga kirib, bemalol ko'rishinglar mumkin. Poddershka qilib yuborsanglar yaxshi bo'lardi. I bu yerda Sarvinoz singlimiz bor. Endi qiz bola bo'lgani uchun men ha deb uni kelin Siyomkaga kelin deyishga xijolat qilaman. To'g'risi. U qiz ham ha deb ham Siyomkaga tushirmaydi. O'zi uyalib, u o'tlarda borib olib keladi, vloginglik qiladi. Hozir ovqat qilishyapti, o'sha ovqatga qarashyapti. Hammaga rahmat, bizni kuzatib turgan aka-uka, opa-singillarimiz, musofirda yurgan yurtdoshlarimiz. Joningizlar sog' bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Mana shunaqa bizni qo'llab, poddershka qilib, gazini bostirganingiz uchun hammangizga rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Xayr.